Yeyman. Agar mani orqamga qilsanglar, man har kuni ovqat bilan pomidor yeyman, pomidor po'chog'i yopishib chiqishi mumkin. Klizaj qilib haydasan, nima klizaj qilib haydasan, shularni klizaj. Agar klizmada bo'lsa ham, pomidor po'chog'i juda ham klizmada ham chiqishi qiyin. Shuning uchun devoriga yopishib qolgan bo'lishi mumkin. Devoriga yopishib qolgan bo'lsa, u qo'toq kirib ishqalanish evaziga devordan ko'chib, qo'toqni bu kallasiga yopishib qolsa, pomidor po'choq bilan chiqadi. Masalan, manikiga qilmoqchi bo'lsa, qilmasin. Man har kuni Mani dilimni bejo qilding. Fed pomidor po'chog'i. Shuni bo'ynidan hindi tishlayman, ami chiqib ketadi. O'ldirmagunimcha qo'ymayman. Любой ini. Vampir bo'lib ketaman, ishoninglar. Kuttiga sikaman любой ini. Hey. Men bilan o'ynashyapti. Это богиня. Чмо qilyapti. Любой ni sikar ekan. Eshitdinglarmi? Любой ni sikar ekan. Qani ko'ramiz, qani. Mana jonli efirda hozir kuzatib turganlar ham bordir mana shu yerda. Mana shu vokzalda kuzatib turganlar bordir. Qani kim bor? Tep qani moshinda yo'q, qani мужик? Moshinda yo'q, tep qani бля мужик? Hech kim. Kimi bo'lganda hamda o'zidan o'zi qaysi jinni odam kelib meni bir chetadi yo bir shapat qo'yadi. Qo'lang. Samarqandda yuribsan ekan deb. Men dunyoni uchiga ketsa yuraman kerak bo'lsa. Samarqandda. Qo'toq bormi senga Samarqandda? Odamlar ham g'alati incha. Turishni qara, turishni qara. Nozlanishini qara, nozlanishini qara, harom. Hozir yana 2 daqiqa kutaylik, mayli, sazasi o'lmasin. 2 minut 3 minut. kutaylik, 5 daqiqa berdik 3 minut. Sardor Ganister 3 akaga, minut. mayli, hurmat qildik. 2 daqiqa kutaylik, keyin ketamiz, asallarim. Asallarim deb qo'y, ey. Asallarim deb qo'y. Ey, sharmanda agar borolmasanglar. Sharmanda agar borolmasanglar, ey, mana sizlarga jonli tarzda ko'rsatib qo'yib, joyini ko'rsatib o'tiribman sizlarga. Sharmanda agar yetib kela olmasanglar. Mana 5 minutdan beri mana shu yerda ushlab o'tiribman bu haromini. Sharmanda agar borolmasanglar. Ey, vikinglarim, ey, vikinglarim, qarshiga borib shunday qilsin. Shkayda bor-ku, shu turgan joyda onasi olmay tiqtiraveraman. Sardor, ovozim boryaptimi? Vaqti yo'q. Menga bilet olib ber, yoningga boraman, yoningdan. Sikamanmi men sen harombachchaga bilet olib berib, ey, og'zingga qo'ttag'im sen Misrda. Chiqib ket buyunamiga sizga Turkiyaga borib mana. Bu bilan man bir-birimizga past bitta turdim. Qarang, mana shu bilan man mosmanmi? Nima deb o'ylaysizlar? Bunaqa chiroyli qiz bilan bunaqa katakini qanaqa birlashtirish mumkin? Undan zotan olib bo'lmaydi-yu, san zotan bermaysan нормально. Mandan zod olasan-ku, чисто gibrid qilib olasan-da, gibrid bo'ladi, gibrid. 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 Rahmat. Man didam-ku, ey, o'tayamon tumi shimomi, ey, hayot digar ku, ey, ey. Ey, o'tayamon hayot tu digar ku, ey. Xullas, bundan bir yil oldin Samarqandga reklamaga borgandim, klubni reklamasiga. Keyin bir vaqt reklama qilib turganim, bitta qarasam reklamamdan bu kelibdi klubga, tushundinglarmi? И o'tayaman, yaxshimisiz dedimda. Yaxshimisiz deb yonidan o'tib ketdim. Endi Xudo urdi. Salom alaykum qilib Xudo urdi. Shu salom alaykum qilib o'tib ketganimga hayotda qop qora bir bolada. Qop qora. Gujosh qora. Mana men. Oppoqmisiz hali bir marta ha yaxshimisiz deb o'tib ketdimda. Xullas, bu man klubdan chiqyapman. Bu bunday turgan ekan. Bunday turgan ekan manga qarab, tushundinglar? Qarab turgan ekanda, bunday turgan ekan cholga o'xshab. Mana bunday o'tdimda, yaxshimisiz? Siz ani TikTokdagi o'tayapman, ani TikTokdagi bola edingiz siz dedimda, o'tib ketdim. TikTokdagi bola boy. Nima problema bor? deb turib olgan bu. Bitta qarasanglar, qop qora mayischa bola bunday turdi. Bunday turdi. Nimadir bo'ladi deb. Yangi kvartiraga ko'chibsan. Men charchadim. Nima qilib charchading? Men ko'chib charchadim. Sen yangi kvartiraga o'tsang yutolmaymisan meni deyapti deymi? Hmm. Qani boschi, Muzikani topolmadi akam. Qachon o'tding yangi kvartiraga? Bugun ko'chib kirdim. Hı? Hmm. Bugun ko'chib kirdim. Ekran bosamiz. Bugun ko'chib keldim. Mana shundan 5x yig'ib olishimiz kerak. Shundan Balo 5x. 5x yig'ib olishimiz kerak, akalar. Mana shunaqa paytda mana bunaqa chumularni to'plagan paytimiz mana shunaqa chumulardan 5x yig'ib olishimiz kerak. Shunaqa payt mana shulardan 5x yig'ib olishimiz kerak. Men chumu deyapti bu tentak. Hamid akam shu payt ketib borardi, tavba qildim. Topmadim. Uchrashamiz, Eldor. Farg'onaga keling. Farg'onada nima qilaman, shu yerga kelsangiz uchrashishimiz mumkin lekin. Hozir o'rtog'imga telefon qilaychi. O'rtoq, to'rtta gul beringlar, to'rtta, bitta bitta gul. To'rtta gul beringlar, to'rtta gul. Men Samarqandga boraman. Bahor, rahmat, uchta gul beringlar. Eldor, rosa xursandman. Qo'yarga joy topolmayapman o'zimni. Jasur Rosa aka. xursandsiz, ko'z tegmadi. Rosa xursandmisiz? Ey, sochdan o'ynaysanmi Lessidan? O'ynaysanmi? Ha? O'ynaysanmi? Ha? Sochimni tikaman. To'xta, o'ynaysanmi sochdan? Polni kesasan, karre qilib kesasan sochni. O'ynaysanmi? Gapirmang, ha dema, ey. So'lagan qo'taq, ey. Ha dema menga. Iiii, to'xtanglar, to'xtanglar bolalar. Bugun 1-oktyabr. Bugun mana ustozlar bayrami. Mana jalabni ustozi kim? Ustozi kim bu qanchiqda? Ustozing kim? Seni mualliming sizga bir tabriklab qo'yay. Assalomu alaykum 1-oktyabr. O'quvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qilimimdan tabriklayman. Mana jalabni o'qitganda otasiga rahmat, enasiga rahmat. Bu jalablaringni qaranglar. Tarbiyani ham shunaqa beraman ustozlar. Mana bu jalab bittaga ko'paydi haromi. Bitta jalabimizni Turkiyada siqishtirib ketdi bo'ynidan bo'g'ib. Mana bu jalab Moskvada yuribdi. Mehr oqibat ham shunaqa bo'laman. Gullar tersam maylimi? Boqqa kirsam maylimi? Katta-katta qo'toqni manoga bersam maylimi? Og'ziga olsin bu ko't deydi. Ikki ekas. Kim aytadi? Kim aytadi? Bekzod aka aytdi. O'sha Bekzodda borku, xotini bo'lsa xotinini og'ziga beraman. Onasi bo'lsa onasini og'ziga beraman. Qo'lingizdan kelmaydi, qo'lingizdan keladigan ishni qiling. Nima deyapsiz? Eh, sikaman, qo'shib sikaman o. Sikaman o'shani. Qo'lingizdan keladigan ishni qiling. Qo'lingizdan kelmaydi hayotda. Qiskin, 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 qiskin. Sen ko'p ham laqillamaga qisib o'tir. DJ Max! Woo! Rahmat от души. Красавчик. Ko'p kishi yalar ekan ha. Ana endi shart bajarasan. Ye, to'rtma ye, tashqarida bir tulki pulki ompom jeb ketmasin jovushim. Ye. Tulki birdan o'ngga jovushadi, qarang-da. Aytib qo'ydim. Hamma поделиться bo'lib tursin. Og'ajon narab qaranglar, man ekranga chiqaraman. Mana ular bermaganlar o'zi bir sutkaga bir marta beriladi. O'zi bitta tanga o'zi. Bir tanga og'ajonlar mana chiqardim ekranga turibdi-ku shunaqa. Bitta bosib olsalang vaziyati bor o'zi bir kunda bir marta. Berganlar boshqa berolmaydi. Xudo taraf rahmat. Bitta bitta, любой odam. Opa tos suvni quyib, tayyorlanib tulki pulkilarga dam berib kelguncha. Tulki pulkilarga dam berib keladi ungacha opa. Ehtiyot bo'l ketmasin. Ha, senda ekan hali. Bo'ldi. Qo'l qiling, qo'l qiling, qo'l qiling, qo'l qiling. Qo'l qilib olsam maylimi? Men ruxsat beryapman uchun. Aha. Ah. Emchagi soqat. O'zi sovuq. Diyan opani emchagi, Diyan opani emchagi bizni kechir. Diyan opani emchagi bizni kechir. Emchak ko'rgimiz keldi ozgina. Voy jala. Voy emchak deydimi? Endi chiqisi yo'q endi. Bosing. Bosing. Dunyoni yarim mol mulkini sen uchun topib beraman. Bitta yotaylik deyapti. Ha. Bor yo'g'ini kuchiga olib mani bitta shunday berish qilaman, bitta shu tokchaga qo'yish qilaman shaharlik. Bitta tokchaga qo'yish qilaman. 2 kun vaqtim kelishib ketadi. 2 kun. Bir kun faqat tomosha qilaman durbin bilan, mikroskop bilan. Bir kun faqat tomosha. Ikkinchi kun shu badanim badaningga tekish qilsa bo'ldi. Shaharlik. Baxudo.